Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Yana bugun Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani Ulug'bog' mahallasida Safar og'amiz uyida o'z ish jarayonlarimizni yakunladik. Ko'rishingiz mumkin. O'zlarimiz garantiyali pechatlarni urib, kotellarni ham установка etib berdik, aziz do'stlar. Отопление Shavot deb yozsangizlar, bizning YouTube kanalimiz chiqadi. Xudoyorganov Quvonchbek deb yozsangizlar, Instagram kanalimiz chiqadi. Murojaat uchun telefonlar 99 318 08 08. WhatsApp, Telegramlar ham bor mediani yurgan yurtdoshlarimiz uchun. Bizning xizmatlarimiz bilmaydiganlar uchun aytib o'taman. Biza gaz отопление, стена отопление, ko'mir отопление va barcha turdagi отопление va santexnika ishlarini professional darajada uyingizga borib, ko'rib, taxlab, siz bilan договор etgan holda учёт yozib, учёт ingiz kelgan vaqtda shunday bitirib, topshirib, съёмка ni beramiz, aziz do'stlar. Garantiyalari 1 yil bo'ladi. 1 yil mobaynida servisi mut bo'ladi. Siz ko'rib, kuzatib boraveringlar. Obuna bo'lib, layk bosish esdan chiqmasin. Kotelimizdan ma'lumot beradigan bo'lsak, kotelimiz 5 og'izli, 4 zetli, ichida российский trubalari bor. Под заказ kotelimiz, aziz do'stlar. Orqasi тройник li, pestani zetini tozalaydigani, zet turadigan yeri, главный o'tin soladigan yeri, bu yaqindan kul bilan запасной qopqoqlar ham bor, oldindan ham bor. Bu yaqinda yana ventilyator, regulyatorlar ham bor. Hammasi ruchkali, регулировка li, aziz do'stlar. Ruchkali. Hozir yonishini ham ko'rsatib o'tamiz. Xudo xohlasa, nasib etsa. Hozir. Mana gradusi 80 gradus bo'lib turibdi, aziz do'stlar. Hey. Yine. Aziz do'stlar, yonishi ko'rishingiz mumkin. Yana trubalari. Beklab qo'yamiz. Так, endi yana nasoslar ham, самодельный kraniklarni ham cho'tka qilib taxlab berganmiz, aziz do'stlar. Ajoyib etib. Challarni ham tanishtirib o'taman. Mo'rlimizdan ham mana tutun chiqib turibdi. Azbislarni ham qo'yib, mahkam etib, devordan ochiq bo'lganligi uchun shunday etib uch mush etib, mahkam etib qo'yib qo'yibmiz, aziz do'stlar. Bu shamol pomol duvalangdan ham qo'zg'almay turadi. Yine girgan yerimizda yine o'ng qo'lda batareya qo'yib qo'yibmiz, aziz do'stlar. Duralumin batareya, самотек sistema moslashtirilgan. 500 100 degan batareyalarimiz, aziz do'stlar. Российский kraniklari. Bu yerda masalan bu avval registr turgan, undan ham toza zamonaviy batareyalarni qo'ydik. Yana ko'rishingiz mumkin. Bu yaqinda yana ham bor. Bu yerni yana kompensator etib o'tirganmiz, aziz do'stlar. Mana yana bu yaqindan ham birini qo'yib berganmiz, aziz do'stlar. Keyingi xonamiz mana yana bu yer ham chiroyli etib, ajoyib etib qo'yib berganmiz. Ko'rishingiz mumkin. Trubalarni ham chiroyli etib bukib, cho'tka etib. Ham tepasindagi do'shik, aziz do'stlar. Avval ko'na отопление sini kesib oldik, shuni do'shiklari, aziz do'stlar. Ko'na trubalarni undan dejanda chiqarib qo'yibmiz. Qurundan ko'na trubasidan 20 lik trubasini ishlatib berdik. Ular 40lik, 50lik qolgani, aziz do'stlar, ularni qo'ymadik. Sabab bizning maqsadimiz suvni kamroq olib, tezroq qizdirib berish maqsad. Ularni qo'ysak, suv ko'p olib, ekonomikaga ham ta'siri bor, aziz do'stlar. Biz keyingi xonaga o'tamiz. Keyingi xonamiz bizada endi yana bir xonamiz bor. Yana bu xonamizdan ham chiroyli qo'yib berganmiz. Ko'rishingiz mumkin. Ikki yoqlama tuplab, cho'tka taxlab. Hozir sal video qorong'iroq bo'lgan bo'lishi mumkin. Hozir свет yo'q. Shuning uchun sal qorong'iroq, shuning uchun sal alashtirmaysizlar. Keyingi xonamiz bizani spalniy bo'ladi. Bu yerimizda mana 20ni qo'yib berganmiz, aziz do'stlar. Yana depangi trubalari. Bu yoqqa dalon o'tib ketgan. Aziz do'stlar, dushlar qo'ldan kelgancha akkuratно dushganmiz. Keyingi xonaga o'tamiz. Общий mana shunday cho'ng materiallar bo'lgan. Bu yerga 20ni qo'yib berdik. Ko'rishingiz mumkin. O'zini trubalarini ham ishlatib berdik yine. Bu yerdan ham yine bo'lgan spalni. Bu yerga ham 20ni tashlab berganmiz, aziz do'stlar. Bu yoq уже oxir to'sha yetib boradi. Bog'cha aylanamida dush chalat ko'pmas. Arg'i pastindagi avvalgi turbasini o'rnida, aziz do'stlar. Shundan o'tib, orqaga o'tib ketgan. Bu yoqdan ko'rinishi, aziz do'stlar. Manda yana o'tiradigan, choy ichadigan yer ekan, aziz do'stlar. Bu yerga ham 15ni tashlab berdik. Ajoyib etib. Aziz do'stlar, tepasi натяжной po'pak. Натяжной bir yerini ham eshitmadi, aziz do'stlar. Sal ko'proq vaqtimiz ketdi, lekin birovni mehnatini qadrlagan holda hech yerini eshitmay ajoyib etib o'tirdik. Endi oxirgi batareyamizga o'tamiz. Oxirgi batareyamiz Monida bo'ldi. Ipaqa qo'yib bersak, bu yoqqa gazoblok bo'lganligi sababli minaga sal holda shuni qo'yib beradi, shuni qo'yib ustanib ketib berdik, aziz do'stlar. Patologlarni ham cho'tka to'shib, tum-tum razmenda to'shib, ajoyib qotirib taxlab berganmiz, aziz do'stlar. Tak, bunimiz oxirgi batareyada, bu yerimiz общий temir sistemada o'tdi, samotok sistema. Hech qanday nasos ishlatilmadi, lekin shundan ham дополнительный nasoslar ham qo'yib berdik. Чтобы men bir xil qizdiraman degan taqdirda ham bir xil qizdirishi uchun. Aziz do'stlar, kotelimiz yonishi. Gradusu. Egasi o'zing tushirib natava sal gaplab o'tirmayin dedi. Bo'ldi dedik, o'zlarim tushirdik. Aziz do'stlar, bu joyimiz adashmasam 35 milyon 240 ming so'm bo'ldi. Hamma vaj o'zlarimizdan bo'ldi. Bizani ko'rib kuzatib boraverasizlar. Sizlar uchun xizmatdamiz, aziz do'stlar. Bu videoni otaplanib o'tiraman degan danishlaringizga yo'l qo'yinglar. Shuning katol kerak bo'ladimi, yo ustoz bo'ladigan bo'lsa, katol kerak bo'ladimi, batareya kerak bo'ladimi, ne ikki otaplanaylik santexnik vaj kerak bo'lsa, telefon etasizlar. Dastlabkilari bilan chiroyli narxda taxlab beramiz. Keyingi videoda ko'rishguncha sog' bo'linglar, omon bo'linglar.